Tabib qayerda, klinikadamisiz? Chiqing. E, doktor kuyov, keling. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Oling bu kasalingizni, menga sog'lom deb справка yozib bergandingiz. Daltonik bu. Oq qora kiyimni aralashtirib yuvgan. Xalatni dazmol qilmagan, skleroz, pulsiz nafas olmaydi, bu astma. Главврач ish bo'lsa, hushdan ketib qoladi, anemiya bu. Ha, qudam yaxshimilar? Ovqat qilayotgan payt baxila kiymaydi. Telefon titkilab man давление qiladi bu. Mana kecha miyasi rentgen qildirdik, havos borgan kallasiga. Короче, mana oling kasalingizni, man ketdim. Soppa sog'lom odam topib olaman. Hey, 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 kuyov, скорый mashinga shoshmang, palataga kiring, gaplashamiz. Давай. Kuyov, miyangizda varikozingiz bormi? E? Odamni asabini gemolay qilmang, iltimos. O'zi sanatoriyma aylanguncha mana bechorani olib chiqing, qon aylansin, anemiya bo'lmaydi. Oyida 100 ko'k bir vitamindan bering, asba bo'lmaydi. Главврач klinikada ishlataverib, грыжа qilgan bechorani. Yog'i? Ha, E, Ana ikkita медсестра kimdan topdilar? Singillaringiz. Buni pinset зелёнка larga tegorib, нервный qilib tashlagan. Siz hali vitaminga boy qizim tashlab, boshqa kasalga borib sun'iy nafas bermoqchimisiz? Bu gapni dadasi eshitsa, sizga kelib свеча qo'yadi. Ana, oh, oh. Bormi og'riq, ha? Bormi? Aha, biza turaylik, buni kechasi ukoli bor edi. Qani, hayotinglar капельница day uzun bo'lsin, gripp shamollash ko'rmay yuringlar. Aptekaga ishlaring tushmasin, shprisga tushsinmasin. Qavatini ishlang yorini yuzidan.